assalomu alaykum hurmatli youtube foydalanuvchilari videoda oxirigacha ko'rsanglar oyog' uchda roverda o'yilgan stolni razmeri ikki yu yetmish beshga biru o'n e, bası. Ya. O, parlanin, o broşkele, e, bu xontaxta bo'ladi kemoqchi bo'lganlar bo'lsa lokatsasi tashab beramiz bu parlament oplamish chiroyli qilib broshkalar pardalar qilib qo'yganmiz bu komplektda ham tayyorimiz bor и bundan ham bir komplektdan tayyorlari bor xaridorlarimiz uchun mana shu komplektimizni tavsiya qilamiz bu komplektimizni sexdan уpakoвкa bo'lib chiqish narxi assalomu alaykum hurmatli youtube foydalanuvchilari hurmatli mahalla ko'm kanalini doimiy kuzatuvchilari Xo'p, e, biz yana sizlar bilan oskar mebel jamoasi sizlarga xudo xohlasa bugun ham e, yangi komplektdagi ishlarimizni e, video obzorini qo'limizdan kelgancha imkon qadar vaqtinglarni olmagan holatda tezroq qilib e, qilib beramiz ishlarimizni e, video obzorlarini xudo e, xohlasa videoda oxirigacha ko'rsanglar juda chiroyli bo'lgan ishlarimiz xudo e, xohlasa narxlari bilan hammasini tanishtirib o'taman ho'p bu komplektimiz 3 d oyoq yong'oq deymiz buni ya'ni 3 d oyoq oyog'i 3 d roverda o'yilganligi sababdan shunaqa nom berganmiz o'n ikki kishilik komplekt hop yog'och qismi yuz foiz yong'oqda ishlangan bu oyoq'dagi gullari ham e'tibor qilishinglar mumkin juda chiroyli qilib o'yilgan xudo xohlasa bu oyogdagi gullari ham bular plastmassa emas yong'oqni o'zida ishlab chiqarilgan materiallari турецкий atachantoli materiallar chester qilingan ho'p o'tiradigan qismida uch santimetrli machalkadan uch qavat piramida qilib qo'yilgan suyanadigan qismiga uch santimetrli machalka ishlatilgan jemchuk svetga chiroyli qilib shampan gold aralashtirib kombinatsiya qilingan mana ishni ko'rishinglar i̇şte, mumkin o'n ikki kishilik komplekt bo'lganligi uchun stolni razmeri ikkiyu yetmish beshga biru o'n stoli rassiyskiy laminatda bo'lgan ishlangan stoli taxta bo'ladi xuddi shunday turish komplekt narxi sexdan уpakoвка olib chiqishi besh million sakkiz yuz ming so'm o'zbekiston bo'yicha доставкаlarimiz ishlab turibdi tü. adresni aytib o'tish esimizdan chiqibdi endi ko'pchilik kuzatuvchilarimiz e, biladi adresni andijon viloyati oltinko'l tumanida joylashgan pastdagi nomerlarga telefon qilsanglar e, kelmoqchi bo'lganlar bo'lsa seximizni lokatsiyasini ham tashab beramiz ho'p bu komplektimiz ham mana misol uchun shu uh, komplekt yoqdi lekin oyog'i uh, misol uchun u kimgadir ma'qul kelmasligi mumkin uh, yoki pulida ma'qul kelmasligi mumkin shu sababdan bu varianti ham bor hamma joyi почти bir xil tepasida gulini inobatga olmaganda bu atirgulli bu ananas gulli uh, lekin hamma yo'g'i katta kichikligi hamma yo'g'i bir xil oldi oyog'ida farqi bor mana ikkalasini ham ko'rinyapti degan umiddaman bu komplektimiz ham 100% foiz bo'lgan e, buni 12 taligi xuddi shu razmerda 2.75 ga 1.10 xon taxta bo'ladigan stoli bilan sexdan upakovka bo'lib chiqish narxi 5.5 million so'm 300 ming so'm mana shu e, roverda haqqi bor shu e, 300 ming so'm arzonroq bo'lgan bu bizga nech pul arzon e, tayyor bo'lsa misol uchun xomashyo 100 ming so'm arzonlasa 100 ming so'm biz ham komplektda arzonlatamiz 100 ming so'm qo'shilsa biz ham 100 ming so'm qo'shishimizga to'g'ri keladi endi bu komplektlardan kimgadir 16 oltitalik 14 ta, 18 sakkiztalik bo'lsa hammasini xudo xolasi ishlab chiqarib beramiz inshaalloh Xo'p, endi bu komplektimizga o'tadigan bo'lsak parlament qoplama ishimiz bu ham juda ko'pchilikga ma'qul keladi ma'qul kelyapti juda ko'p sotilayotgan ishlarimizdan bu ham parlament qoplama bu komplektimizdan ham tayyor mana xuddi shu holatda tayyori bor bakateradan bo'lgan lekin yuz foiz quruq xudo xohlasa yog'och qismi garantiya beriladi qiyshayib ketmasligi uchun jemchuk svetga shampan svet bilan chiroyli qilib ishlov berilgan mana chekkalariga shampan sveti ishlatilgan materialiga keladigan bo'lsak suyanadigan qismida xitoy barxti ishlatilgan o'tiradigan qismida turkiyani materiali ishlatilgan machalkalari o'tiradigan qismida uch santimetrlikdan yani uch qavat piramida qilib qo'yilgan suyanadigan qismiga uch santimetrlik machalka ishlatilgan mana orqalarini ham ko'rishinglar mumkin mana chiroyli qilib broshkalar pardalar qilib qo'yganmiz stoli xontaxta bo'ladi stolni razmeri ikkiyu yetmish beshga biru o'n xontaxta bo'lgan holatida o'n ikkita emas o'n to'rtta odam bemalol kuzatsa bo'ladi endi bu komplektni kimgadir E, pardasiga rangi tushmasligi mumkin e, bizda bu komplektdan ham tayyori bor mana yani, hozir telefon qiladigan bo'lsanglar bemalol shu komplektdan olishingiz mumkin e, bu komplektdan ham tayyorimiz bor va e, bundan ham bir komplektdan tayyorlari bor endi bu bakatea komplekt sexdan упakовка olib chiqish narxi 5 million ikki ming so'm ,000 bunu ini, sababda, kendim, 5 million 200 yuz ming so'mga faqat kerakligi sexdan chiqadi endi nimaga buni hozir ko'rsatmadim bu oqimizni bu oq stullari rama qismi yuz foiz yong'oqda ishlangan shu sababdan narxni aytayotganni bundoq ko'rsatdim buni narxi qimmatroq chiqadi besh million yetti yuz ming so'm sexdan uпаковка qi'lib chiqadi xudo xohlasa xitoy barxixtda ishlangan o'tiradigan qismii ham suyanadigan qismi ham endi yani bundan ham tayyori bor hozir men sizlarga tayyorlarini aytyapman e, misol uchun mbu komplekt kimgadir ma'qul keldida lekin e, materiali bagaterya emas yong'oq bo'lsin desa zakaz qilsa xudo xohlasa ishlab chiqarib beramiz ramalari karkazlari bor bundan ham e, kimga nechtalik kerak bo'lsa xudo xohlasa hammasini e, ishlab chiqarib beriladi orqasi hammasi broshkali bo'ladi bu komplekt bularni orqasini ko'rsatmyapman juda ko'pchilik shu orqasini ko'rsating deydi orqasi ham atahenoi materiali bo'lgan hop endi kimgadir xuddi shu parlament qoplama yoqdi faqat tepasida guli bo'lsin degan xaridorlarimiz uchun mana shu komplektimizni tavsiya qilamiz atayin shu komplekti terdik sababi hamma joyi e, narigi parlament qoplamanikiga o'xshaydi mana yani ko'rishinglar mumkin faqat tepasida ham guli bor bu ham yuz foiz yong'oqda ishlangan yuz foiz stullari yong'oqda ishlangan o'n ikki kishilik komplekt machalkalari doimgidek suyanadigan qismida uch santimetrli o'tiradigan qismida uch santimetrli uch qavat to'qqiz santimetrli qo'yilgan jемчуг svetdi и gullariga shampan svet e ishlangan bundan ham bir komplekt Yo, bundan ikkia komplekt tayoriz bor Stolning razmeri 275 ga 1.10, biru o'n stoli bo'ladi Xo'p, bu komplektimizni sexdan уpaковка bo'lib chiqish narxi 5 million 200 ming so'm 5 million 200 ming so'mga sexdan упаковкa bo'lib chiqadi 14 ta, 16 ta, 18 ta kimga nechta bo'lsa xudo xohlasa ishlab chiqarib beramiz endi kimnidir uyida bu parda yoki aboyga shu rang tushishi mumkin bundan ham bir komplekt bundan ham bir komplekt bor bundan ham bir komplekt bor oq ishlarimizdan endi mebelni xohlaganlar uchun mebelni svet. hammasi yong'oq yog'ochda yig'ilgan bundan ham bir komplekt bor bundan ham bir komplekt bor bu materialimizdan ham bir komplekt bor Xo'p, hozir общий hisobda 1 2 3 4 5 6 7 bundan yana bitta bor 8 komplekt xudo xolisi 5 million 200 ming so'mlik ishimizdan tayyori bor sizlarni kutyapti hozir telefon qilsanglar xudo xolisi ertaga yuklab chiqarib yuboramiz nimaga ertaga deyapman sababi videoyimiz kechroq qo'yiladi hamma uyda ishlari bilan uy ishlaridan bo'shagan paytda videoyimiz YouTube ga chiqadi shu sababdan ertaga yuklab chiqarib yuboramiz deyapman ishlarni ko'rishinlar de mumkin ho'p endi bu komplektimizda ozgina razmerlari kattaroqlari bor mana ko'rishinglar mumkin bu komplektimizdan e, nisbatan katta bu ikkalasi ham yong'oq yog'ochda ishlangan 5,5 million so'm sexdan упаковка olib chiqadi Old oyoqda d bor yong'oq yog'ochda ishlangan bu ikkalasidan ham bir komplektdan bor endi menga mebelniy kerak degan e, klientlarimiz uchun e, ikkalasini ham мебельный svetda xudo xohlasa ishlab chiqarib beramiz 5,5 million so'mdan bular sexdan упаковка qilib chiqadi endi bizda faqat shunaqa e, burchak şey ishlar ham ishlar emas 2 million 800 ming so'mdan boshlab xudo e, xohlasa uch ming dollargacha bo'lgan ishlar zakazga chiqyapti hammasi imkon qadar endi qo'limizdan kelgancha pastda telefon nomerlarga telefon qilsanglar i e ekranni tepa qismiga ham yozib qo'yaman telegramda e ekranni tepasiga qanday yozilgan bo'lsa xuddi shunday telegramdan qidiradigan bo'lsanglar gruppamiz chiqadi u yerda e boshqa ishlarimiz ham hammasini rasmlari bor ho'p endi budjetныйroq variant yani so'ragan klientlarimiz uchun mana shu komplektimiz bor e yog'och material qismi listva yog'ochda bo'lgan boshqa hamma joyi rasxodi narigi yong'oshlarimiz bilan bir xil faqat yog'ochida farqi bor gullarini ham ko'rishinglar mumkin ishlovlarini bu мебельный ветda -e endi shuni oqiniqa ham qilsa bo'ladi молочныйs ham жемчугni ham shampanni ham kim qanaqa xohlasa xudo xohlasa shunaqa qilib beramiz hozir buni stolini oyoqlari yig'ilmagan ekan shuning uchun shu holatda turibdi bo'lmasam stoli bilan ko'rsatardik sizlarga hozir seximizn aylanayotganimizda uni ham ko'rsatib o'taman ho'p bu komplektimiz sexdan упakовка olib chiqish narxi xohlagan rangda xohlagan material bilan uch yarim million so'm uch yarim millionga ikkiyu yetmish beshga biru o'n stol xontaxta bo'ladigan laminat stolimiz bilan upakovka olib chiqadi mana hozirgi nariyoqda aytgan komplektlarim dona dona qo'yib qo'yganlarimdan mana yani bu yerda komplektlar mana yani yong'oq yog'ochli parlament qoplama boya ko'rsatgandim shuni komplekt o'n ikkita bu haligi три d oyoqdi oldida turgan компlekt besh yarim million so'm besh yarim million so'mligimizda bundan ham bor ho'p bu yerda besh million ikki yuz ming so'mlik komplektlarimiz bor mana bir komplekt bu ham bir komplekt bu ham bir komplekt bu mebelniylar bu ham yong'oq yog'ochda bo'lgan besh million ikki ming so'mlikdan hop nar yoqda bes million ikki yuz ming so'mlikni yig'ib qo'ygan komplekt qilib qo'yganimiz yana bir komplekti bu bu besh yarim million so'mlik komplekt bu moshinaga yuklangan chiqib ketish kerak xudo xohlasa ketadi yani mana machalkalar ham tayyor sizlarni zakazinlarni kutib turibdi da xudo xohlasa zakaz bersanglar inshaalloh tezlatib ishlab chiqarib beramiz bugun dam olish kuni bo'lganligi sababdan bu yer tinch shu fursatdan foydalanib video qilishga qaror qildik endi o'zimiz video qilib qo'yyapmiz hozir abbos akamga ya'ni mahallakom kanalini adminiga videoimizni tashlab bersak qo'yib qo'yveradi sababi video qo'yish vaqtimiz kelgan paytda bu yerda ish ko'payib ketadi video qilgani sharoit bo'lmasdan qoladi bu parlament qoplama ishlarimizni baqaterakligi Karkas qismi hali astar sepilgan endi buni zamaskalari bor ari bor bu yerda asosan stol katta stollarimiz betliklarini rangi sepiladi bu yerda stullarimizni rangi sepiladi mana mana shu joyda mana karkazlarimiz bundan tashqari karkazlar mana bu yoqda ham turibdi agar ko'rinadigan bo'lsa mana bu yerda ham karkazlar turibdi bu yoqda ham karkazlarimiz bor и katta stollarimiz mana shu yerda yig'iladi stolimizni oyoqlari katta stollar betlilari shu yerda mana karkas holatini yig'ib qo'ygan bolalar yani, iş, çıkar, si xudo xohlasa ertadan yana ish ishlab chiqarishga o'tadi bular сидиняlari дспdan bo'lgan hammasi сидиняari shu yerda kesiladi shu yerda заготовка qilinadi iloji boricha sizlarni vaqtinglarni olmagan holda o'n minutlik video qilaman degandim baribir ko'payib ketyapti o'n besh minutga yetib borar ekan baibir hop bu stollarimiz turadigan sushilka xonamiz mana yani katta stollar sizlarni telefon qilishinglarni kutyapti uchu oltmishlik uchu yigirmalik ikki yetmish beshlik hamma ishlar ham bor oqlari ham bor bronza sveti ham bor mebelniy mana mana mebelni rang mana shu mebelniy komplektlarni stullarni komplektlari mana shu мебельныy bu oqlariki azizlar ko'p vaqtinglarni olmadim wow. degan umiddaman endi bizga sarflayotgan vaqtinglardan alloh rozi bo'lsin bizni kuzatayotganingiz uchun oxirigacha ko'rganingiz uchun sizga отдеlьный rahmat biz doim xizmatdamiz xudo xolasa telefon qilinglar agar mebel kerak bo'lsa xudo xolasa qo'limizdan kelgancha barcha mebelni ishlab chiqarib beramiz inshaalloh xohlagan rangda xohlagan material bilan xudo xolasa ishlab chiqarib beramiz video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasizlar yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'yasizlar qanaqadir ma'lumotlarni sizlarga yetkazib bera olmagan bo'lsa, kommentariyada yozib qo'ysanglar buni ham inobatga olamiz keyingi videolarimizda xudo xohlasa e, sizlarni tavsiyanglarni albatta ishlatamiz sizlar os bilan oskar mebel jamoasi bo'ldi rahmat